Assalomu alaykum bozor olam kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari. Mana bugun haftaning juma kuni, hammani kirib kelgan juma ayyomi bilan tabriklayman. Bugun 9-aprel, biz Farg'ona viloyati Rishton tumani Bo'joy mahallasidamiz. Bugungi video syomkamizda sizlarga Travetting Bill 2021-yildagi narxlarini qo'ldan kelgancha yoritib berish harakat qilamiz. Videolarimizda kamchiliklar, xatolar bo'lsa uzr so'raymiz. Videolarimizni yoqsa like, yoqmasa dislike bosib, o'z fikringizni kommentariyada qoldiring va kanalimizga yangi mehmonlar bo'lsa, obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini bosishni unutmang. Shunda siz biz kirgizib borayotgan videolarni har doim birinchilardan bo'lib ko'rishga muvaffaq bo'lasiz. Qani bizdan yoqlashmang, biz video syomkamizni boshladik. Usta akamiz bilan hozir narxlarini aytib, bitta svarchi akalarimiz ham bor ekan, mana bularni ham narxlarini aytib, sizlarga yoritib berishga harakat qilamiz. Like ayamizlar degan umiddamiz. Biz boshladik. Hurmatli obunachilar, video syomkamizni boshladik. Bitta hurmatli aka-ukalar, bitta, ikkita, uchta, bitta, ikkita, beshta uy bor ekan, mana ko'rib turganingizdek, besh xona uy ekan. Keyin darvozaxona, darvozaxonamadan yana mehmonxona. 6 xona uy ekan. Nechta kvadrat o'pisha ekan mana shu? 112 kvadrat. Tashqari bo'lgan yo'q, ha? Tashqari uy, ko'cha taraf bo'lgan, ha? Bo'lgan yo'q, ha? Faqat hovli taraf bo'lgan, mana shu uylar, darvozaxona, mana shu uylarning oldi tarafi bo'lgan. 110 kvadrat. 10 kvadrat bo'lgan mana. Mana shu necha qancha ketdi endi travet, mana shu uyni oldiga, mana shu holatiga hozir? 8 paqir travet ketdi. Necha kiloydi? 25 kiloydi. 25 kiloydi. Hozir paqiri qanchadan, bitta paqiri 25 kilo qanchaga tushyapti hozir? 65 ming so'm. Bu travetni ham nasi bo'ladimi? Birinchi sort, ikkinchi sort, hali yaxshilari, hammasi bir xilmi yo? Yo'q, shunaqalari bor. Bor-a shunaqalar. Qanchadan qanchagacha ular? Eng arzoni, eng qimmati? 130 minglari bor. Biz o'sha o'rtacha 65 minglik ishlatamiz. O'rtacha. Shu sharoitda chetda. Ha. Odamni o'z uy degasi nimasiga qarab qilinaveradi, ha? Agar yaxshisidan qilansa, olib kelsa qilib beriladi, ha? Chaqli deganlari bo'lsa qimmatroq ular, travertinlar. Ha, chaqli deganlari endi uni qalinroq uriladi, ha? Qalinroq urilib, chaqli deganlari shilpovkada shilinib, yaltiroq qilib chiqadi. Uje lak urmasangiz ham lak taqib qoladi, keyin ustidan lak uriladi. Hozir mana shu yerga qancha dedingiz, necha paqir ketdi dedingiz? 8 paqir. 8 paqir. Obshiy mana shu yerda hozir nima deydi? Usta haqqidan tashqari qancha material ketgan? Rasxod. Sizni olgan pulingizdan tashqari. 1 300 ming so'm bor. 1 300 ming so'mga travetting uni nimalari, laki, skochlari hammasi bo'ldi, va? Hammasi 1 300 ming so'm bo'ldi. 1 300 ming. Ha? Siz qanchalarga berdingiz endi? Qo'ni qo'shni ekan-a biz, ha, shu yerda mahalla. Mahallada qo'ni qo'shni. 25 ming so'mdan qilib berdingiz. O'zi qanchadan qanchagacha tortyapsiz o'zi? Endi o'sha 25 mingdan o'sha 30 ming, 40 ming, 45 ming holatiga qarab, devorda ham notekisliklari bor. To'g'rilab qiladigan bo'lsa o'shanga qarab narx qo'shiladi. Keyin chaxlab qilinishi mumkin. Chaxlab qilinish. Keyin mayda ko'proq mayda qishi bo'ladigan bo'lsa, mana katta eng arzoni katta palasa bo'ladigan bo'lsa 25 mingdan boshlanadi. Agar polni mayda qishi bo'lishi mumkin. Yoki 3D bo'lishi mumkin. Palasalar 3D bo'lib chiqishi mumkin. Shunga qarab narxlar oshaveradi. Narx o'zgaradi, ha? Lenta qancha ko'p kelsa ish ko'payadi, ha? Ishni har birdan chizib, tortib, to'g'ri. Buni o'zgacha qiyinchilik bor edi. O'tgan yil o'zi juda ko'p usta akalarimizning qilgan ishlarini ko'rsatib ko'rganmiz. Qancha o'sha g'ishini maydalashgan sari nimada sochilgani? Kompressorda sochilgani. Kompressorda sochilmaganda o'sha 110 kvadratga 15 paqir travetting ketgan bo'ladi. Bu kompressorda ekonomishdi. Kompressorda bir xil sochib beradi, ha? Abu Valiyda 100 kg ko'proq ketadi. Shpatlda ko'proq, ruchnoy ko'proq demasizda, ha? Ruchnoy ko'proq ekan. Agar kompressorda o'zingizda kompressoringiz bormi axir? Masalan, sizga telefon qilishib, bizga kompressorda sochib bersa bo'laveradi, ha? Qilinadi. Tagi ham tortilgan mana. Tagi usti hammasi kvadrati hozir shunaqa ketyaptimi? Tagi ham, uni nimasi ham. Tagi ham shu o'sha naqda ketdi. G'ishlar. 25 mingdan, ha, bu. Agar hammasi mana shunaqa mayda g'ish bo'ladigan bo'lsa, tepa-epasi narxi o'zgaradi. O'zgaradi. Keyin mana ohangni ustidan qilsa bo'ladimi travetingni? Ko'pchilik ohangni ustidan qilsa bo'ladi. Nima qilish kerak? Ohang bo'lsa, shilib, qirib turib, kafenli klay tortish kerak. Kafenli klay. Yoki bo'lmasa, o'sha o'zini travetingni shpaklovkalari bor. Shuni tortish kerak. O'shanda ushaydi. Agar qumshoqni o'zini ustidan qilsa bo'ladimi? Agar qumshoq bo'lsa, yangi shikaturka qumshoq bo'lgan bo'lsa, o'sha travertinni gruntovkasini surkab, travertinni boshlasa bo'ladi. Boshlasa bo'ladi. Loyshvoqda bir xil loyshvoq qiladi, tekis qiladi. Yangi loyshvoq bo'lgan bo'lsa, nolga chiqamiz. Qolmagan bo'lsa, somashvoq bo'lsa, yoki kafelni kelay unga ham, yoki travertinni o'zini shunda shpaklovkasini tortib, boshlasa bo'ladi. Sa bo'laveradi, ha? Xullas, shunaqa qilsa ham bo'laveradi ekan. Bu uy degasi nimasiga qilib? Tayyor shikaturka bo'lgan, gruntovkasini berib travertinga ekanmiz. Shikaturkani ustidan qilingan, ha, shu, ha? Ustidan. Nechta slay urildi, klak?
Lak bir silo. Bir silo yorulunda. Bazı joylarda endi belgilar nimasiga qarab 2 silo quramiz o'zi aslida. Siloyda chiroyli yaltirab chiqadi. Ha, 3 silo esa zo'r chiqadigina. O'tgan yil tasdiqda ko'rdim, 3 silo yuribdi, shunaqa yaltirab turibdi. Yaltirab chiqadi. Suvni sochib yuvsangiz, yuna yaltirab turaveradi. Endi u uyda egasini imkoniyati yo'q, to'g'ri. Lekin haligi qimmat ekan. 1000 so'm kilosi. Shunaqa ekan. Har xil hammasi. Ozginasi 1 kilo chiqadigan, 1 kilosi 30 ming ekan. Xullas, mana shu uyimiz hozir shu holatga kelguncha ustapulga ketgan nimasi qanchaga tushdi endi? Qanchaga bitdi mana shu holatiga oldi? 1 300 000 materialda deysiz. Nimasi qancha ketdi endi? Ustapul qancha bo'ldi? 1 700 000. 1 700 000, 1 300 000, 2 million, 3 million bo'lyaptimi? 3 millionga mana shu holatga keldi. Devorlar işte, tashqi hovlini ko'rinishi. Bu tarafga o'tib berdi, o'zi asl xizmat haqqimdan ko'payib ketardi. 25 milliondan ko'payib ketardi. O'zimizni jinni nimamiz borligi uchun o'sha ancha arzon bo'ldi xizmat haqqi. Ham qo'ni qo'shni ekan, qo'ni qo'shni ekan, mahalladosh ekan, qo'ni qo'shni. Chetdagi arzon qilib berishdi mana. Xullas 3 millionga mana shu 6 xona uyni hovlini ko'rinishi, darvozaxona, mana shu ko'cha taraf bo'lgan yo'q ekan. Darvozaxona uzun ekan, darvozaxona deydi 12-13 metr. Ama şimdi uylarımızı aldı. Metten kirgeniz hep de koridor, iki tamanga uygulayken iki de uy, üçte, törtte bu beşinci uyuyken. Ve metten de mehmahana bu altıncı uyuyken. Kullas altıda konaga 3 milyonga biti yaptı. Travetiniz. Uşa, özünüzün imkaniyatınızdan gelip çıkıp travetiniz. Eğer yakışırı oğlar yan bırakın, kaç sıvazı doğru? Bunu size yakarıp, narhlar özgürüş mümkün eken. Kimdir çaklatı kıldıradı, kimdir kanırrak, kimdir meydakış kıldıradı. Hakemiz etkendi. Kimdir katta katta 3D qildiradi. Masalan, bu hozir qilingan bu osonroq sal, tezroq bitadi. Agar shuni mayda qishlanadigan bo'lsa, nima deydi? O'sha kun yana qo'shilaveradi, qiladigan kuni. Bu necha kunda bitdi hozir? 5 kun. 5 kunda bitdi, ha? 5 kunda mana shu holatga yetibdi mana. Xudo xolsa to'y qilishga tayyor ekanda uyimiz. Endi yana asosan bizni Qirg'izistondan ham juda ko'pchilik aka-ukalarimiz iltimos qilishadi, biz tarafga ham o'tib qilib berishamiz deb. Aka ham o'tib qilib yurasizmi? Agar kelishilsa, Qirg'iziston, Tojikistondan ham akalar muxlislarimiz bor-da. Xudo xolasa. Yo'llar ochildi mana, xudo xolasa. Borib, agar kelishilsa, qilib berilaveradi-da. Narxlar kelishilgan holda, o'sha devori nimasiga qarab, aka kelishilgan ekan. Xullas, O'zbekistonli bo'yjaga borib qilib berasiz. Ha, bor narx kelishilsa bo'ldi. Xohlagan shaklda, xohlagan stilda qilib beramiz. Sizga rasmni ko'rsatsa qilib berasiz o'shani. Ha? Qanday xohlasa. Qanday xohlasa, xohlasa shilib berishadigan o'sha shilpovkada 3D-da. 3D zal qilmoqchi bo'lsa 3D zal, xohlasa gul chizsa gul. Hamma yoq chizib yuborasiz, ha, ko'rsatgan emas, ha? Chizib berilaveradi. Bu chizib berishlar ham addenlik ketadimi hisobda? Yo, kvadratga kirgizib yuboryapmiz. Kvadrat kirgizib yuboramiz shuning ichiga, ha? 40 ming bo'lsa 40 ming, 25 ming bo'lsa 25 ming kvadrat ichiga kirib ketyapti degan hozircha. Telefon nomerlarini shu videoning boshiga yozib qo'yamiz, telefon qilinaveradi. Xudo xolasa akamiz chiroyli qilib berishar ekan, ishlari yaxshi ekan mana. Devoringiz endi qancha tekis bo'lsa, o'shanaqa zo'r chiqaveradi. Bu asosan travetting unchamcha qishiqdi ham nima deydi, yashirib yuboradigan narsa ekan, ja buncha bilintirib yuborilmaydi. Lekin devor qancha zo'r, burchaklar zo'r chiqsa, uyning shakli shuncha chiroyli chiqar ekan. Bitta suvarchi usta akalarimiz bor ekan, hormasinlar akalar. Bu qanaqa bo'lsa sizlarga, qanchadan qilinyapti endi bu? Masjid qanchaga qilib beryapsiz hozir? Metr bo'yi qilinyaptimi? Nechmi, qanchadan metri? 20-30. 20 ming, 30 ming. Tayyor kraskani qilib berasizmi, faqat suvarka qilib ber? Suvarka. Materialni olib keladi, shaklini ko'rsatadi, yig'ib berishingiz. 20 ming, 30 ming, ha? 20 ming, 30 mingdan qilib berishar ekan. Mola o'zingiz nima qilasiz, ha? Bular tayyor olinadi. Ular ham tayyor keladi, suvarkalarni razmerga qo'yiladi, ha? Ha, anaqa bitgan holati mana bunaqa bo'lar ekan. 20 ming so'mdan 30 ming so'mgacha qilib berishar ekan. Buni ham o'sha qancha ichi gullar qo'yiladigan bo'lsa, suvarka qancha ko'p ishlansa, shunga qarab narx o'zgarar ekan. Bu suvarcha akalarimiz addenli. Mana. Hozir bunaqa reshetkalarni ham nimalar turi juda ham ko'payib ketdi, tayyorni. Siraz bor yig'ib-yig'ib mana shundan menga qilib berdingiz, qilib berishaveradi. Aka, agar zakaz tushsa, boq qilib berasizmi? Ha? Telefon nomeringizni aytib olasizmi? 91-147-02-96 Shetdansiz-da o'zingiz, ha? Bog'doddan. Bog'doddan. Ustakalarimiz, suvarchilarimiz Bog'doddan ekan. Yana qanaqa ishlar qilasiz? Suvarchilarga ketadigan libo ishni qilasiz, ha? Bo'ldi, telefon qilinaveradi. Suvarchilarga ketadigan qanaqa ish bo'lsa, qilib berishar ekan. Reshetka deysizmi?
valişti ismi üzüm toklarımı hamatını kıbirişekin. Çıraylı kılın. Ana hurmatli obunachi, hozir yana akamizni metta qo'ni qo'shnilarda yana boshqa qilingan ishlar bor ekan. Ularni ham qisqacha qilib videoga qo'shib ketamiz. Ko'rasizlar, ishlari yaxshi ekan. Mana yoqqan bo'lsa telefon qilinaveradi, xudo xolasa. Hozir boshqa qo'shnilarni ham uylarini qilingan ekan. Hozir kirib, ularni ham bir qator syomka qilamiz. Like bosib qo'yinglar agar uyimiz yoqqan bo'lsa. Ana hurmatli obunachi, akamizni keyingi qo'shnilarni uyda qilingan ishlari mana. Tiyagalarni ham o'zlari qo'yib berishgan, juda chiroyli chiqqan ekan. Xohlasangiz agar tiyagalar yana boshqacha akamizning fantaziyalari bor ekan, boshqacha nimalarni ham qilib ko'rsatib qilib berishar ekan. Uni o'sha kim agar uyni remont qilgizmoqchi bo'lsa, ani o'zlari ko'rsatishar ekan, o'shanga qarab qilib berishar ekan mana. P shaklida tushgan xonadan ekan, juda ham chiroyli chiqqan. Mayda g'ishta qilingan. Buni o'tgan yili qilganman dedingizmi? Ha? O'tgan yili kvadratni 35 mingdan qilishgan ekan mana shuni. Bu maydaroq g'ish lak ekslay urilgan bunga? Ha? Lak ekslay urilgan mana tiyagalarni ham rangini o'zingiz berganmisiz? Bu o'zi albastr o'zi, ha? Albastrdan qilingan mana har xil nimalar qilib yaltirayotibdi. Bunga ham lak urilgan ekan. Tiyagalar ham shu kvadrat ichida kirib ketgan. Mana shu kvadrat ichiga kirib ketgan, ha? Biz aslida boshqa ustalar uni addini qo'yadi, ha, metrga. Metr yaqinlanadi. Buni ichiga kirib ketgan ekan hammasi. Bu taraf hozir teresga bo'lar ekan, xudo xolasa, akfadan va mana bu tarafi, mana ham bu tarafi ham bo'lgan. Hamma eshik derazalarni ustiga tiyaga qo'yilgan, juda ham chiroyli chiqqan. Darvozaxonamiz. Mana ko'rib turganingizdek, ko'zni qamashtiradi. Tekis qilib qilingan ekanda. Mana bitta to'y bo'libdi, xudo xolasa, yana to'ylar bo'lsin. Mana xullas, mana shu yerda qolib turasiz. Bitta endi rom qilib shurar ekan, akfada yopish shurar ekan. Shuning uchun ichkari bo'lmagan. Ammo darvozaxonaning ikki chekasi uyda oldi, hovli taraf polni bo'lgan mana. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta uy ekanda, to'rtta uyda oldi bo'lgan mana. Hozir yana narigi qo'shnilariga borib, uni ham ko'rsatamiz. Hammasini mana shu akamiz qilishgan ekan. G'ishti ham o'zi katta kichiklarga qarab qilinaveradi, xolos yana ham mayda qilsa bo'ladi, ha? Bundan ham mayda qilsa bo'ladi. Bu hozir 10. Bu 10. 10ga 25. 10ga 25. Yana ham mayda 25 bo'lsa maydaroq bo'lsa, yana ham chiroyli bo'ladi. 7ga 25. Zakaziga. O'sha siz aytgandek narxini oshishi mumkin, ha? Narxda o'zgarishi mumkin. Bo'ldi. Hali bundan boshida ko'rsatganimiz, ko'rganingizda 3 millionga usta puli rasxoti bilan o'sha 6 xona uyga hovlini oldi taraf ko'rinishi bo'lgan. 3 millionga bitibdi. Uni ham to'shni eslardi ekan, 35 mingdan tiyagilari nimasi mana mayda g'ishligi uchun qilib berishgan ekan. Ko'cha taraf ham bo'lgan, ha? Hozir ko'cha tomonini ham ko'rsatamiz hozir. Mana hurmatli obunachilar, bu hozirgi xonadonimizning ko'cha tomon ko'rinishi. Mana ko'chasiga ham bitta oynay bor ekan deraza, ha? Unga ham tiyaga qo'yilgan ekan. Mana ko'rdingizda juda ham chiroyli chiqqan mana. Nomerlarga telefon qilinaveradi, akamizni qo'llari juda ham gul ekan, gap yo'q. Uydagasini o'sha nima deydi, cho'ntagiga ko'tarishga qarab fantaziyalar yaratib o'zlari ko'rsatishar ekan, manaqa qilsa bo'ladi deb. Xullas, shilpovkadan shilsa ham zo'r chiqar ekan umuman. Undan sal turib o'ting, qalinroq ketar ekan, o'sha shilib chiqilar ekan, juda ham yaltiroq bo'lib, вообще zo'r chiqar ekan undan. Hozir undan narigi qo'shnilarigidan qilishgan, uni ham ko'rsataman mana buni. Ha, hurmatli obunachilar, bu usta akamizni o'zlarining xonadonlari ekan. Yangi ko'chib chiqishgan ekan mana, qo'ldan kelgancha ko'rgan joylarini o'zlarining uyida praktikadan o'tkazib qilingan ekan mana. 3D qilib qilingan ekan mana devorga, ko'rib turganingizdek. Hopta nimasi tushib ham qopti shamolda. Mana. Bu taraflarni ko'rsatamiz hozir, mana bu tarafi. Bu taraf ham zo'r chiqibdi. Bizni kattaroq ish qilgan ekan, o'zingizniki, ha? Blok. Ularni o'zingiz yopishtirganmisiz? O'zimiz yopishtirganmiz. Nimadan? Bu albastrdan hammasi, ha? Albastrdan qilingan. Bular siz aytganlik ish bunami tepadagi maydaroq? Ha, maydaroq ish. Chiroy chiqar ekan o'sha ham, ha? Hozir shu mana panelga bo'lgan. Panelga bo'lganmi, oddiy panelga? Oddiy panel shu. Panel ham ishoradimi? Ha, mana u ham kraska bo'lgan, panel ustiga mana kraskani ustiga qilganman bularni. Kraskani ustiga bo'lgan, panel ustiga. Panelda. Yo'q, yo'q. Mana bu o'zlarining uylari akamizni. Yangi ko'chib chiqishganiga o'zlarining uylarida praktika qilib o'sha nimalarni dizaynni
Keyin boshqalarga ham ko'rsatishgan ekan. Zo'r chiqqan ekan bu. Skazichni uy bo'lgan, ertaklarga, ertaklarda uylardan bo'libdi, zo'r chiqibdi buni. Darvozaxona mana bu taraf. Darvozaxona, ha tashqarini ham ko'rsataman. Mana. Mollar ha, 7 lik g'ishlar bular ha. Hammasini o'zingiz qilgansiz. Zo'r. Ha, bu darvozaxona. Ana bu ko'cha tomon ko'rinishi. Ha. Ko'cha tomon ko'rinishi. Endi mana bu qo'shnisini ko'rsatamiz. Ha, qo'ni qo'shnilarga akamiz o'zlari qilgan ekan. Hozir mana shu yerda ishlayapsizmi hozir? Hozir mana qo'shnilarning uyida ishlashyapti ekan. Bu oq bo'ptimi bu? Ha. Oppoq bo'ldi. 13 travertin. 13 travertin. Asman. O nariga hozir hali uyni ichini ko'rsatgan nariga akamiz uylari bu. Qo'shnilarning uylari. Qo'ni qo'ni qo'shni ekan deb aytdi-da. Bu nimasi ham 15 ga 30 g'ish 3D. 15 ga 30 3D-lami bu? Oppoq ekan, ha? Sokullardan den kafelda urushibdi. Oppoq uji chiroyli chiqar ekan bu ham. Buni ham darvozaxonlar bo'lganmi? Sokul 60 ga 60 kafel. 60 ga 60 kafel sokul. Sokulni o'zingiz qilyapsizmi? Sokulda 40 ming so'm urishadi. Hozir mana ichkariga endi kirishibdi mana. Ko'rib turganingizdek sokullari endi bo'lar ekan, devorlarni bir tarafini qilib, bir tarafini gruntovkalarini, lentalarni yopishtirib qo'yibdi. Shu yerda ish ketyapti ekan. Ish jarayoni qo'ni-qo'shnilardan. Shu qilayotgan ishlarimiz hamma shu kompressorda sachilyapti. Kompressorda? O'zingizda kompressor bormi? O'zimda kompressor bor. Haligi nima deydi? Misol chaqlab berishda narxini ko'tara olmayotganlar uchun qimmatda aka, chaqlab beradigan travertin. Keyin qalinroq tortasiz, rasxod ko'p bo'ladi. Shuning uchun konferensiyada sotyapmiz, salkam o'sha chaqlanganda nimasini beradi. Berar ekan, tekisroq chiqar ekan, ha? Tekisroq, silliq chiqar. Hozir bu laksiz, 2 slog lak bersangiz, yaltirab ketadi. Yaltirab ketadi. Uni gullarda ham o'zingiz chizasiz ekan-da, zo'r chiqdi uni gullar. Naqshlari. Buni endi qoliflari bor. Qoliflari bor, qo'yilib tortiladi ustidan, ha? Qoliflarini qo'yib, tortiladini. Ana. Zo'r aka. Telefon nomeringizni og'zaga aytib qo'ying, nechchi sizga? 91-lik 682 682 38 87 telefon qilaman. Farg'ona viloyati Rishton tumani o'sha Bo'joy mahallasida telefon qilaverasan. Undan qo'shnisini ko'rsatdi, buni ko'rsatdi. U narada boshida qo'shnisini ham ko'rsatdi. O'zlarini yo'q, narada o'zlarini uy ekan. Xullas telefon qilinaveradi, sharoitingizga qarab, nima deydi, ehtiyojingizga, nimasiga qarab, sizni didingizga qarab. Odamlar karantindan chiqdi aka, imkoniyatiga qarab inson qilib beraveradi, ha? Qilib beraveradi aka. Qilib beraveradi, xudo xohlasa chiroyli qilib berishadi. Shu e'tiboringiz uchun rahmat. O'zingizni ehtiyot qilinglar, videolarimiz yoqqan bo'lsa like bosib qo'yinglar, akamizning ishlariga Alloh rivoj bersin. Mana shu bitgan uylarni hammasi uyda faqat to'ylar bo'lsin. Rahmat e'tiboringiz uchun, o'zingizni ehtiyot qilinglar.